Qaranglar, шейдер, шейдер. Ya, qochishdi, qarang. Шейдер, qaranglar. O'sha шейдер dan bizlar nimada o'ynay, xolos. Nima edi? Выживание qilamiz. Yarim soatlik выживание ham bo'laveradi. Do'stlar, endi men mod bilan o'ynayman, modsiz ham bo'lishi mumkin. Bu mod qo'shadigan Minecraftda, chunki shu o'sha uchun mod bilan ham o'ynab turishim mumkin. PUBG hali borda akkauntim boyagi. Ha, sizlarga Erangel o'ynab ko'rsatmoqchiman boyagida. PUBG'da faqat keyinroq. Ta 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 ta. Ne sen ko'rsan? Sen nimasan? Do'stlar, mana uni aylantirib olamiz molga. Yi. Buni, mo верстак ni qaranglar, do'stlar. Keyin buni qoshiqcha ham bosamiz. Bu yoqdan kirib, кирка yasaymiz. Keyin bitta bolta yasaymiz. Bolta bilan buni chopamiz, do'stlar. Ne съёмка bo'psan? Sasiyapsan. Ne съёмка bo'psan? Sasiyapsan. Suvlikni o'zgarmabdi, do'stlar, mayli. Bo'laveradi jabaga. Bu mod kanalni o'zim tashlab qo'yaman kanal. Kanalda ortda ссылка bor, shu yoqdan kirib olsanglar bo'ladi. Ta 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 ta. Tushib ketamiz hozir. Bir ikki. Ne sasiyapti? Konga ham tushishimiz ham mumkin. Qarang, konga ham tushishimiz ham mumkin. I. U konda qaranglar. I i i i i i i do'stlar. Ne съёмка qilyapsan? Sasiyapsan deyish kerakda odamlar, to'g'rimi? Keyin daraxtni chopamiz qaytadan. Do'stlar, kreativga o'tikda, bularni boyagilarni tekshiramiz. Kreativga o'tikda. To'xtanglar. Operator men ekanman, qaranglar. Va, oy oy oy, mana taxtalar qaranglar. Oy, taxtalar qaranglar. Zo'rligini qaranglar. Endi qaranglar, nima zo'rligini ko'ramiz. Yotoq. Qanday tur ekan yotoq? To'g'rimi, do'stlar? Yotoq. Yotoq oddiy tur ekan. To'xtanglar. Endi temirda sinab ko'ramiz. Temir qanday tur ekan? Oy oy oy, ayniqsa mo 101 mingga yoqdi olmoqchi. Oy, mana. Qarada. Шейдер. Yana boshqacha шейдер da qilaman hali. Video kutinglar. O, qaranglar. Temirda qo'yib ko'rib. Oy oy oy. To'xtanglar, TNT kerak bizga. TNT qanday ko'rinar ekan? Yo, bu yoqda emas, mana edi. Uy, endi зажигалка. Shuncha olmasidan endi ketadi, do'stlar. Шейдер. Do'stlar, sizlarga bitta zo'r chet o'rnataymi? O'rgataymi? Mana. Bu yoqqa kirasizlar, mana yozasizlar. Qaranglar. Dedi bosasizlar, Ha, qara. Keyin fil deb yozasizlar. Keyin bitta bunday qilasizlarni. Keyin ikkita bunday, keyin 30. Ikkita bunday, keyin 30. Keyin 30. Keyin 30. Keyin esa xohlagan blok nomini yozasizlar qayda. Masalan, men TNT blokka kiradi, lekin bunga TNTga blok deb yozmaysizlarda. Masalan, yer deb masalan, yerda inglizcha ismini yozsanglar, men pastki chiqsa blok deb qo'yishinglar kerakda. Lekin TNTdan emas, qayda. Birinchi arini ko'rsataydi. To'xtab turinglar. Birinchi arni ko'rsataydi. Arni bossanglar qaranglar. Ar. Ana. Qaranglar. Ne? Mı? Qaranglar, masalan bunday qilaman. Bunday. Fe'l. Bunday. Bunday, bunday. 30, bunday, bunday. 30, bunday, bunday. 30. Keyin bu yoqqa TNT deb yozasizlar. TNT. Shunday bosasizlar. Iyun. Mana 30 ga 30 TNT paydo bo'ldi. Ay ay ay. 30 ga 30 TNT. Do'stlar, buni men portlata olmayman, chunki telefon ko'tara olmaydi, o'sha uchun. O'zinglar kimniki ko'tarsa kommentariya yozib qolsa, shular portlatasizlar shunday deb hozir. Telefon ko'tar, o'sha uchun qo'yinglar. Ustiga diamond blok qo'yaymi? Qaranglar. Pastki chiziqchi. Keyin fe'l. Bunday, keyin bunday, bunday. Tez, yana bunday, bunday. 3ta deb yozib oldim. 30. Ha, bunday, bunday. 30. 30 va D Amond deb yozasizlardan pastki chiziqcha blok deb yozasizlar. Blok deb yozasizlar. Tayyor deb bossanglar. Do'stlar, ishlamaydi. Diamond ishlamadi. Buni pastda sanash kerak. Do'stlar, mana TNT. Sen do'stlar, video qilmasa obuna bo'lib qo'yinglar, hech kimga e'tibor bermanglar. Rasmanki bu o'rnatib bo'lmaydi, o'sha uchun xayr hammaga. Obuna like bosinglar. Bu boyagini boyaga tashlab qo'yaman, nima edi? Nima edi? Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Bo'pti.